Buxoro shahrining Texnopark hududidagi tekstil korxonasi 2018-yilda tashkil topgan bo'lib, paxta xomashyosida mato, gazlama va tikuvchilik mahsulotlari ishlab chiqarish bilan shug'ullanib kelmoqda. Korxonada 17 ta to'quv dastgohi mavjud bo'lib, 105 ta ish o'rinlari yaratilgan. Kollejni bitirib, men shu yerga ishga kirganman. 3 yildan beri ishlayapman. Hamma sharoiti joyida, kamchilik yo'q. Biz hozir korxonaning pardozlash hamda tikuv bo'limidamiz va bu yerda 50 dan ortiq xotin-qizlar faoliyat ko'rsatadi. Bundan ilgari esa ular ish bilan band bo'lmagan ayollar daftari ro'yxatida edi. Shu paytgacha ishladim. Mana 1 yildan beri mana shu korxonaga ishlayapman, pardozlovchi bo'lib. Xudoga shukr, o'z oilamga, o'z hissamni qo'shayotganimga xursandman. Bir kunda 4000 ta, 5000 tagacha pardozlab beramiz. Jami investitsiya 8 milliard so'mni tashkil qiluvchi korxona joriy yilning o'tgan 9 oy davomida Rossiya, Ukraina va Polsha davlatlariga 750 ming AQSh dollariga teng mahsulot eksportini amalga oshirgan. Korxonamizda 3 bosqichli to'quv, atelka va tikuv bosqichlari yo'lga qo'yilgan. To'quvimizda asosan ko'ylaklik, kiyimli velvet va ro'molchalik matolarni ishlab chiqaramiz va bularni o'zimiz pardozlab, o'zimizning tikuv seximizda tikib eksport qilamiz. Asosan eksportlarimiz Rossiya, Ukraina va Polsha davlatlariga tashkil qilingan. Hozirgi kungacha 9 oy davomida 750 ming dollarli eksportni amalga oshirdik va keyingi yilda buni 2 barobarga oshirishni reja qilganmiz. Bundan tashqari hududdagi yana bir tekstil korxonasida ham ishlar qizg'in. Bu yerda bo'z mahsulotlari va tayyor tikuvchilik mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Loyihaning umumiy qiymati 24.6 milliard so'mni tashkil etadi. Hozirgi kunda korxonada 140 ta ish o'rni yaratilgan. Kelgusida bu korxonalar o'z faoliyatini kengaytirib, qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish rejalashtirilgan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.